Sorumuz devam etti. Özbekistan Davlat Jahon Tilleri Universiteti'de yangi kafedra tashkil etildi. Tafsilotlar muhbirimiz lavhasida. O'zbekiston Davlat Jahon Tillari Universitetida hozirga qadar 46 ta kafedra faoliyat yuritib kelgan. Bugun esa yangi 47-chi bo'lib qo'shilgan italyan kafedrasining tantanali ochilish marosimi o'tkazildi. Ma'lumot o'rnida universitetda 1999-yildan boshlab italyan tili ikkinchi xorijiy til sifatida o'qitila boshlangan. 2019-yildan boshlab tarjimonlik fakultetida birinchi xorijiy til sifatida o'qitish yo'lga qo'yildi. Bugungi kunda ta'lim muassasasida 6 nafar italyan tili o'qituvchisi faoliyat yuritadi. Ulardan 2 nafar italiyalik mutaxassislar. O'zbekistonda italyan tiliga bo'lgan ehtiyoj, qiziqish tobora oshib borayotganligi sababli bizda Jahon tillari universitetida alohida kafedra sifatida italyan tili kafedrasi ochildi. Italiyaning bir qator nufuzli universitetlari bilan hamkorlikni yo'lga qo'yganmiz. Xususan Italiyaning Perugia va Ca' Foscari universitetlari bilan talaba almashinuv kurslarini yo'lga qo'ydik. Tadbir doirasida tarjimonlik fakultetining italyan tilini o'rganuvchi talabalari tomonidan badiiy chiqishlar namoyish etildi. Taqdim etilgan sahna ko'rinishlari, ijodiy ishlar namoyishi, italyancha qo'shiq va raqslar barchaga birdek yuqori kayfiyat ulashdi. Bugungi tadbir menga juda ham yoqdi. Men juda ham xursandman. Italyan tilini o'zbek talabalari o'rganayotganidan, mana shunchalik darajada chiqishlar qilganidan ham xursand bo'ldim. Jahon tillari universitetida minglab talabalarni ta'lim olayotganini hisobga olib, italyan tilini o'rganish mamlakatimiz o'rtasidagi aloqalarni yanada mustahkamlashga yordam beradi. Umid qilamanki, bundan keyin ham bizning aloqalarimiz yanada rivojlanib boradi. Qayd etish kerakki, universitetda 119 nafar talaba italyan tilini birinchi til sifatida, 223 nafar talaba esa ikkinchi til sifatida o'rganishadi. Talabalar har yili Italiya hukumati tomonidan chet elliklarga taqdim etiladigan ta'lim grantlarining g'olibiga aylanib, Italiyada ma'lum muddat davomida tahsil olib qaytishadi. Bu esa yurtimizda yoshlar italyan tilini kuchli ishtiyoq bilan o'rganayotganidan dalolat beradi. Italyan tili dunyodagi eng qadimiy, eng go'zal tillardan biri hisoblanadi. Bugungi kunda 4 ta mamlakatda rasmiy til hisoblanadi. Bu albatta Italiyaning o'zi, shuningdek Vatikan, San Marino va Shvetsariya davlatlarida rasmiy til. Italyan tilini kafedrasi ochilganligi ayni muddao Italiyaning buyuk madaniy merosini durdonalardan bahramand bo'lish imkonini beradi. Bu yerni bitirgan italyan tilini yaxshi o'rgangan yoshlarimiz ertaga ikkita mamlakat o'rtasidagi aloqalarni ham yuksaltirishga o'zlarini munosib hissalarini qo'shishadi.